Real Eintracht bilan futbolchi almashadi. Ramos Real mashg'ulotlariga qaytdi. Carvajal uchun mavsum yakunlandimi? Marcelo Chelsea'ga qarshi javob bahsini o'tkazib yuborishi mumkin. Assalomu alaykum. Real Madrid oilasi Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi qaynoq yangiliklari bilan qaytdik. Yangiliklar tarkibi bo'yicha marhamat. Internetda pul ishlash mumkin. Real Madrid promokodi orqali ro'yxatda o'ting. 3 million so'mlik bonuslar har bitta garov uchun keshbekkiga bo'ling. Yuqori koeffitsentlar faqat g'alaba, faqat mosbet. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Real Eintracht bilan futbolchi almashadi. Bu haqda Germaniya matbuot xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, Real Portugaliyalik Andre Silva'ni o'z safiga qo'shib olishni maqsad qilgan. Buning evaziga Qirollik klubi Luka Jovichni Eintrachtga berishga tayyor. Serbiyalik futbolchi hozirda Eintrachtda ijara asosida to'p tepmoqda. Eslatib o'tamiz, Real Madrid Jovichni 2019-yilning yozida Eintrachtdan sotib olgan edi. Ramos Real mashg'ulotlariga qaytdi. Real himoyasi Sergio Ramos jarohatdan to'liq tiklandi. 35 yoshli futbolchi bugun jamoaning umumiy guruh mashg'ulotlarida ishtirok etdi. Marca tarqatgan xabarga ko'ra, qaymoq ranglilar sardori Chelsea'ga qarshi bo'ladigan javob bahsida ishtirok etishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Ramos so'nggi bir oy davomida maydondan tashqarida qolayotgan edi. Carvajal uchun mavsum yakunlandimi? Real himoyachisi Daniel Carvajal mavsumning qolgan qismini o'tkazib yuboradi. Bu haqda Marca xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, ispaniyalik futbolchi Chempionlar Ligasi yarim final bosqichida bo'lib o'tgan Chelsea'ga qarshi o'yinda jarohat oldi. Tibbiy tekshiruv natijasida Carvajalning mushagida uzilish ro'y bergani aniqlandi. Daniel mazkur jarohatdan forig' bo'lguncha mavsum yakunlanib qolishi mumkin. 29 yoshli Carvajal joriy mavsum 15 ta o'yinda maydonga tushib 4 ta golga uzatma berdi. Marcelo Chelsea'ga qarshi javob bahsini o'tkazib yuborishi mumkin. Real himoyachisi Marcelo Yevropa Chempionlar Ligasi yarim final bosqichidan o'rin olgan. Chelsea'ga qarshi javob o'yinida ishtirok eta olmasligi mumkin. Eslatib o'tamiz, javob uchrashuvi 5 may kuni Londondagi Stamford Bridge stadionida bo'lib o'tadi. Marca tarqatgan xabarga ko'ra, qaymoq ranglilarning braziliyalik himoyachisi 4 may kuni bo'lib o'tadigan Madrid assambleyasi saylovida kuzatuvchi sifatida ishtirok etish uchun taklifnoma olgan. Shu bois u jamoa bilan Londonga bora olmaydi. Real rahbariyati ushbu taklifnomani bekor qilish yuzasidan apellyatsiya berdi. Ammo futbolchi ushbu vazifadan ozod qilish borasida yakuniy qaror hali qabul qilinmadi. Marseloda tashqari Realning yosh himoyachisi Viktor Chuskan ushbu saylovga taklif etilgan. Futbolga bo'lgan sevgingiz uchun katta rahmat. Boringizga shukr. Joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, Alga Madrid.